Assalomu alaykum azizlar, mana va nihoyat Ezozaxon ya'ni yurak jarrohlik amaliyotini qilishlik mana ertagalik kunga to'g'ri kelib qoldi. Mana bugun yakshanba bo'lishiga qaramasdan barcha doktorlar aytishgan dori-darmonlarni olishga harakat qildi. Ayniqsa Ekafulon topish juda ham qiyin ekan. Negaki bu Sankt-Peterburgda bo'lar ekan. Toshkentlik do'stlarimiz yordam berishdi. Duoda bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa ertaga yurak jarrohlik amaliyotlari muvaffaqiyatli chiqishligini Xudodan so'rab duoda bo'lasizlar. Ehtiyotlaringizga rahmat. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Xo'p, sabrimiz. Ha, mana hamma narsani oldik. Xudo xolasa ertaga jarrohlik amaliyotiga tayyor bo'lar. Doğru. Assalomu alaykum azizlar, xayrli tong. Mana Ezozaxonning yurak jarrohlik amaliyotini bugun mana doktorlar shuni bugunga belgilashgan. Mana buyurtma qilingan nimalar anjomlar ham kelishdi mana. Juda ham qimmat narsalar ekan. Bular mana Amerikadan kelar ekan. Xudo xolasa mana bugun operatsiya kuni. Shuning uchun qo'linglardan kelgancha duoda bo'linglar. Ilohim shu qizcha yaxshi sog'lom bo'lib, sog'lom turmush tarziga qaytishini hammamiz tarafdorimiz. Duodan so'rab duo qilasizlar. Ehtiyotlaringizga rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat. Rahmat, sağ olun. Rahmat, doktorlar. Rahmat. Opa, sağ olun.